А, яна видеома. Яна. Я, ассаламу алейкум. Бу станогымыз Таджикистанге тайяр буган. Мана муштукты көріп тұрыпсыңдар. Мана маши муштукты ясалган холат. Кейінше мында өтің бақам, айтты автоматты немесе түшіндіріп барамыз. Яна видеома. Яна. Я, ассаламу алейкум. Бізді күзат тұрған әкелер, үкелер, опа, сингел. Бізді ясаған станогларымызға, нема, ішқоп. Бізді күзаты бар едіған. Әмелерінгі авалам бар. Ассаламу алейкум бұқоламыз. Хош. Бұ, ясидіған станогым. Сіләрге апатты асыл түшінтірамын болмасам. Bular videoni videoga olishni boshlab yuboribdi. Yana endanaka olishni o'rganib oldi anaqa. Hozir buni o'chirib qo'yamiz. Так, bu stanogimizni hozir sizlarga agar tushuntirib beradigan bo'lsam, bu stanogimiz mishalkali xomg'ishli stanogi. Soatiga 1,5 mingta chiqaradi, 1,5 mingtadan 2 mingtagacha chiqaradi. Hozir mushtugi yo'q bu yerda, mushtugi ham bo'ladi. Ko'p aka-ukalarimiz ana shu mushtuk degan video qiling, bir ko'rik, nima deb iltimos qilishyapti. Xudo xolasa uni ham chiqaramiz, mushtukni ham albatta. Так, bu avtomat reska. Traktor bilan harakatlanadi. Faqat bu elektrichka emas, faqat traktorda o'ziga ishlaydi. Mana avtomat holatini ko'rib turibsizlar. Так. Так, avtomatni qismini ko'rib turibsizlar. Avtomat holatdagi nimasini mana bu yerdan sep bilan o'zi baqa ulangan. Harakatni mana ko'rib turibsizlar. Redaktordan baqa o'tadi, o'sha shinekni oldidan sep orqali avtomatga harakat olganmiz. Qiziqqan aka-ukalarimizga manzilimizni ham aytib o'tamiz, ekranda ham yozib qoldiramiz, Qo'qon shahrida. Mana bu mishalkamizni nimalarini ko'rib turibsizlar mana. Bu mishalkamizni ichki qismi mana bu tarafidan bitta teshiladi, betga o'sha lenta qotiriladi, lentadan turpoq chiqib boradi. Bu oldi tarafini ko'rsatadigan bo'lsak, mana ko'rib turibsizlar, bu yerda hech qanaqasiga nima yo'q. Motor qo'yilmagan, chunki mishalkali traktorda. Traktorda deganda akalar, ukalar, bu 28 da ham ishlaveradi. Keyin pat-pat deydi ko'pchilik ekiporshli. Unda ham bemalol harakatlanib ishlaveradi. Lenta hammasi bitta nimada ishlaydi. Shu bizni kuzatib turgan akalar ukalar, opa singillar, hammalaringdan shu xullas bizni kanalga obuna bo'lganlar, obuna bo'lmaganlar bo'lishlaringizni so'raymiz. Shu bizni shu 5-6 minut gapirgan, shu tushuntirgan videolarimizga iltimos like bosib, qo'llab-quvvatlab yuborsalaring, juda ham xursand bo'lamiz. Ekranda tagida telefon nomerlarimiz doim yozib qoldiriladi. Bemalol telefonga murojaat qilsalaring bo'laveradi. Telegram, WhatsApp hammasi bor. Bu stanogimiz Tojikistonga tayyor bo'lgan. Mana ko'rib turibsizlar, sovun apparati bu. Soatiga 500 ta sovun chiqaradi. Sovutish, isitish tizimi hammasi bor, funksiyalari. Uni redaktori, motor qismi hammasi xullas joy-joyda, tenlari pastida. Bu 220 voltga ham, 380 voltga ham ishlaydi. Uy sharoitida ishlatsa bo'laveradi yoki bir 380 toki bor aka-ukalarimiz 380 da ishlatsa bo'laveradi. Qaysi qulay bo'lsa, oddiy razvedka, ya'ni bu oddiy razvedka deganda o'sha televizor yoki xolodilnik tiqib ishlatadigan razvedkaga shu televizoringizni to'g'risida joyiga tiqib ishlatsangiz bo'laveradi albatta. Mana sovutish, isitish tizimi bor mana. Bag'da o'sha nimasi, isitish tizimi. Bu stoli bu. Bunda avtomat pechat bo'ladi. Buni hali pechatini tayyorlaganimiz yo'q, chunki o'sha Tojikistonlik akamiz bilan aloqaga chiqib, o'sha nimalarni pechatni nimasini so'rab, o'sha qilib beramiz. Yana bir shuni tushuntirib o'tishim kerak. Bu pechatlar, misol uchun deylik, siz qaysi viloyatda, qaysi tumanda tursangiz yoki Tojikiston Respublikasi yoki Qirg'iziston, Qozog'iston, qaysi davlatdan bo'lsangiz yoki O'zbekistondami, boshqa qaysi, xullas siz
mana shu nom kerak, misol uchun deylik telefon nomeringiz yoki bir o'ylab topgan nomingiz, o'zingizni brendingizni pechatga qo'yib beramiz. O'sha sovunda o'sha siz o'ylab topgan, siz bergan nom urilib chiqadi. Bu nima yo'q, faqat nima yana shuni aytib o'tishimiz kerak. Bir tarafi obязательно 72% pechat uriladi, bir tarafiga telefon nomer yoki tumaningizning nomi yoki ism, familiya u xullas nomni berish albatta oladigan xaridorimizga, klientimizga bog'liq. Buni biz tayyorlab beraveramiz. Xullas, mana shu hozir umumiy qismini ko'rsatadigan bo'lsam, bu stoli, bu stanok komplekt holati, buni yana reskalari ham tayyor bo'lib qoldi, xudo xolasa. Xullas, hammasi komplekt qilib beriladi. Zakazga qarab, kimda qanaqa zakaz qiziqtirsa, bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Shunaqa ishlab chiqarish stanoklari to'g'risida qanaqa stanok, misol uchun deylik, mana xomg'ishniki, kirsovundiki, tunikapon, pinablok, shunaqa nimalarni albatta chiqaradi. Shu ko'mir briketni stanoklari ham bor, o'sha narigi videolarimizda ham qo'yib ko'rsatib boryapmiz. Albatta ko'rib nima qiladigan bo'lsalaring. Shu endi mana shu bizda qilgan mehnatimizda, shu qiladigan ishlarimizda albatta o'zlaringiz qo'llab-quvvatlab layk bosib akalar, ukalar, opa singillar, xullas chetda yurganlar, o'zimizdagilar hammalaringa sog'lik salomatlik, tinchlik salomatlik tilaymiz. Ishlaringa omad. Shu sizlardan shu bitta laykni so'rab qolamizda, qo'llab-quvvatlab yuborsalaring, bizni kuzatmagan aka-ukalarimizga ham albatta yetib boradi. Ular ham xabardor bo'lib, shu ish qilishim kerak degan umidlari bo'lsa, albatta qo'ng'iroq qilib zakaz qiladi. Instagramda, WhatsAppda juda ko'p akalarimiz yozadi. Aka, mushtukni ko'rsating, mushtukni holatini bir ko'ring deganlar juda ko'p bo'ladi. O'sha so'ragan akalarimiz uchun mana mushtukni ko'rib turibsizlar. Mana mana shu mushtukni yasalgan holati mana. Usti temir bo'lyapti. Ba'zan suv kiradigan joyi bo'lyapti. Xullas yonidan yana teshiklar mana. 3ta teshib qo'yganmiz. Bag'da ham o'sha 3ta teshigi bo'ladi. Bu nima uchun degan aka-ukalarimizga suv bu yerdan kiradi. Suv o'sha ichida, buni ichida aynalar, mana reykani ko'rib turibsizlar, yana 3 qator bunga qo'yiladi. O'zi obshi mana shunaqa reykadan mana ko'rib turibsizlar. Shundan 4 qator reyka aynaladi, ustidan keyin o'sha list qoplanadi. Ichini mana ko'rib turibsizlar mushtugimizni. Mana bu yoqda ham o'sha yana bitta stanogimiz tayyor bo'lyapti. Xullas, hammasi stanoglarimiz o'sha zakaz asosida yasalyapti. Misol uchun menga avtomat kerak yoki rushnoy kerak. Qanday stanogni zakaz qilsa, xuddi shunday yasab berilaveradi, muammosiz. Hamma nimani o'sha zakaz asosida tayyorlab yetkazdirib beraveramiz. Buni hech nimasi yo'q. Misol uchun deylik, bizga zakaz qiladigan aka-ukalarimiz u qaysi davlatda turibdi? Umuman nimasi yo'q, bemalol bexijolat zakaz qilishlari mumkin. Chunki bizga Koreyadan ham, Amerikadan ham, yana boshqa davlatlardan, Rossiyadan zakaz qilganlar juda ko'p bo'lgan, shuning uchun bemalol bexijolat zakaz qilishlari mumkin. Videolarimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, yana bir bor sizlardan iltimos qilib qolaman, obязательно bizni qilgan salaying ham, olmasalang ham bitta layk bosib, qo'llab-quvvatlab. Hozir. Qo'llab-quvvatlab, layk bosib. Umiddamiz. Xudo xolasa, yangi ishlab chiqarish, ya'ni shu biznes boshlayman, tadbirkor bo'laman degan aka-ukalarimizni ga xudo xolasa shunday stanoklarni arzon, sifatli qilib chiqarishga harakat qilamiz. Mana shu ekrandagi telefon, Telegram, WhatsApp hammasi bor. Bemalol yoki telefon qilib yoki WhatsApp, Telegram orqali murojaat qilishlaring mumkin. Hech kimni telefoni benimasiz qolmaydi. Yana bir boshqa fikr talablaring bo'lsa yoki o'sha kommentariyada qoldirsalaring ham bo'ladi. Hozir. O'sha Telegram albatta javob beramiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog'-salomat bo'linglar. Hammalaringda ishlaringga omad, sog'liq tilagan holatda keyingi videoda ko'rishguncha xayr. Shu bitta layk bilan bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz.